Uydagilarimga borganlarda har xil bo'lgan, lekin onani tanla, xotinni tanla. Shunaqa situatsiyada bo'lib qoldim, uka. Kimni tanlayman, uka? 100 ta bo'lsa ham unaqa xotinni qo'yib, onani tanlayman-da, uka. Unaqa xotin topilaveradi. Ну, adolat bo'lishi kerak-ku, uka. Ko'zim bilan ko'rib turibman-ku, uka. Men himoya qilmasam, Kim himoya? Men yonida turmasam, adolatni, haqiqatni ko'rib turib, mana buni qoraligini ko'rib turib, men buni sariq deb tursam, uka, men uni oldida qanaqa erkaklik? Nimamni sevdi u meni? Eshit. Nimamni yaxshi ko'rdi u meni? Mana shu himmatimni, mana shu jasoratimni, man jasoratimni, ну, mana shu o'g'il bolachiligimni, pulim bo'lmasa, uka. Velosipedim ham yo'q, uka. Ayollar bunisi shu, bunisi shu, bunisi qattiq sevadi. Nimamni sevdi? Uy olib bermagan bo'lsam, hech narsa qilib bermaganman deyardik. Qilib bergandirman bir ikkita ishlarida, ularda bularda bir vaziyat munosib muammoli ishlar bo'lgan bo'lsa, qayergadir kirib chiqish kerak bo'lsa, meditsina sohasida ishlaydi. Meni onam menga zo'r nima qo'yganlar. Onam diagnozlari cho'tka. Sen nomi ulug', cho'ntagi quruq bo'lasan, bolam. Shuni bilasanmi? Bilaman, ona, degan. Onam nima degan bo'lsalar o'shanda, men nomim ulug', cho'ntagim quruq bo'laman, uka.